Assalomu alaykum. Men Farruq Uyg'ur Yüksel Taraqqiyot Fondininki 5-qirra o'quvchisi. Nurg'unlagan tijorat planlarim bo'lsa-mu, lekin uni amalga oshirishga konkret vaqt va planlarni ijro qilib bo'lmagan edim. Bu qitimliq kurs qatnashgandan keyin tijoratdagi maqsad, nishon, plan, tasavvur va foyda ziyon ahvollarini o'rganib, tijoratimni boshlab oldim. Undan keyingi nishonlarimga yetish uchun texnik ko'p tajriba va saboqlarni yakunladim. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Uyg'ur Yüksel Tijorat Taraqqiyot turining 5-qirra o'quvchisi Abdusamad Sayfullo bo'laman. 2 yil bo'ldi. Hozirgacha iqtisod boshqarish jihatdan bo'lsin, boshqa jihatdan har xil qiyinchiliklarga duch keldik. Shu sababdan nurg'unlagan kamchiliklarni bayqadim. Men shuningga bizga sharoit, fursat yaratib bergan bu qarindoshlarga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum aziz millatim, men Gulnisa. Men bu turga qatnashishdan burun o'zimning normal tijorat qilayotgan bir saloni bor edi. Maqsadni bilmaydim, nishonni bilmaydim, hisobni bilmaydim. Turga qatnashdik. Talabchan, fidakor ustozlarning untinsiz bizga ajr qilishi bilan akchiq narsalarni o'rgandik. Go'zal bir planning bo'lishi. Plan bo'lgandan keyin shuning qarta arzu istaklarning bo'lishi. Arzu istak bo'lgan vaqtda yetmoqchi bo'lgan nishonga yetkilib bo'lganligiga o'xshash bir qator sistematik darslarni biz o'rgandik. İnşallah özünü tərəqqi qıldırışını xalığan barlıq millatimning davomli mush turning oxiriga yangi o'quvchi bo'lib, o'zini tərəqqi qıldırışını chin ko'nglimdan umid qilaman. Cahan rənaları işrə, bilimdək bir güzel yar yox. Bilimdin özgü tutqan yar, bulur o qahida var yox. Qara qaşlıq tulum aylar, sana bir neç gün yoldaş. Əgər sən puldun ayrılsan, seni taşlaydı hiç ar yox. Kirib keynigi nəfsinin, bilimdin özgü yar tutsan, bişinğa kəlsi bir günlər, uçaq sənə bir xar yox. Köpçülük rəhmət. Bilim asasida bir ishni boshlagan bo'lsangiz, uzoqroq bora olasiz. Biz bu ishni maqsad qilib, quduq bermaymiz, quduq tushunimiz, o'y, xiyol, tasavvur, orzularinglar tanlanglarni qolmasin. Qog'oz yuziga qo'ndiraylik. 5 yillik, 3 yillik, 1 yillik, 6 oylik, 3 oylik planlarni tuzib, mana bu ilm bo'lganda hatto siz nima ish qilganligingizni bilalaysiz. 6 oy, 1 yil birdan-bir o'tib ketadi. Ammo planingiz bo'lishi kerak. Bizning qilayotgan ishimiz mana shu. Adam ma'lum bir ishga o'zini bag'ishlasa, uning zehni ketadi, vaqt ketadi, mas'uliyat deydigan narsa. Jahon ra'nolari ishira bilimdak bir go'zal yar yo'q. Bilimni yar tutib kelgan odam, lekin pulmi noyibdi, muhim hayotda. Hayotimiz chekli, hayotning cheki bor. Yoshlikmi birdamda o'tib ketadi. Shunga ahamiyatli, ma'nili yashashni aytmayman. Qanday yashaymiz? Kishilarga yaxshilik, mehr ko'rsat. Ya ko'ringaningdek bo'l, yoki bo'g'ingdek ko'rin deydi. Haqiqiy insonlar bor. Haqiqiy insonlik nima? Insonlik muhabbat bilan muomala qilish boshqalarga. Ma'lum turimiz nima ish qildi deganda, sizlarga nisbatan muayyan tanlash fursatlarini ko'paytirishda rol o'ynaydi. Bizamiz yoga ma'naviyatimiz. Mushu yüksel trainingga qatnashgandan bak xo'shalman. Everything that happened in this course, all the planning in future, more successful every year. I believe that maybe 5 years later or 10 years later, we see really successful, huge companies. Congratulate all you. Finish this course. Bless you. God is upon us and He bless us in every step of our life. My heart is always full when I finish my time here. So thank you for your hospitality, your kindness, your open heart towards me and my family. After living in Uyghurland for a couple of years, I had the privilege of learning how to do Uyghur music and dance. So I'm doing one song today that I've just learnt, so please be patient with me. Ana yurtum Ürümçi sende pekhet parlaydu Keçe bolmaz şehir sen Kuyeş menge parlaydu Kuyeş mengu patmaydu Terek bostan, terek bostan, terek bostan, terek bostan gamen ayran. Senin kolun yaran tapti, menin kolum hevi vayran.
Toyday oynaydı, toyday oynaydı. Kaşınız kara, saçınız uzun, halini sorsan çu. Kaşınız kara, saçınız uzun, halini sorsan çu. Halimi sorsan çu, halimi sorsan çu. Çay arqılıqmı xilitsiz mijoz özgürüşdən kelib chiqadigan kasalliklarning oldini olg'ili, og'riqlarimizni saqaytqili bo'ladi. Men mushu masalani hal qilish uchun 2 yildan beri har xil çaylarni tanishib, ko'pchilikning yaxshi bahosiga erishdim. Biz çaylarimiz orqali ich organlarimizni asırsak, nurg'unlagan xilitsiz mijoz özgürüşdən kelib chiqadigan kasalliklarimiz saqaydi. Endi mening kelgusi planim Uyg'ur çay madaniyatini asos qilgan cho'ng sog'lomlik markazi ochib, çaylarımni texmi yaxshi tanishib, ko'pchilikning huzuriga sunish. Uyg'ur çaychiligini texmi taraq qildirish, xalqaroga tunutish. Keng xalq ammasining sog'lomligiga yordam berish uchun bir kishilik ta'sir qo'shish. Ticaretni netijaga erishtiradigan eng cho'ng omillarning biri dal shu tijoratni boshqa tijoratchilardan farqlantirib turadigan qimmat qarashlari bo'lishi va amaliy harakatdan iborat. Bu Uyg'ur Yüksel darsidimi maxsus tema qilib so'zlandi. Men buning foydasini ko'rdim ham buni davomlashtiryapman. Millatimizning taraqqiyotiga tuhfa qo'shishda va igilik tiklashda yetakchi bo'layotgan, taraqqiyot yo'limizga sham yondirib berayotgan barliq muallimlarga va Uyg'ur Xalq taraqqiyot fondiga rahmat aytaman. Men Uyg'ur Yüksel igilik tiklash va tijorat taraqqiyot turining kursanti Habiba xonim. Balam, oilam deb o'zini unutgan shu fidokor sharaf sohibi onlarning ajalli kasalliklari bizni ham bekor qo'ymoqda. Ammo men umidsizlanmadim. Men Uyg'urimga ishondim. Uyg'urim ham ishonchimni qadrladi. Kelgusida maxsus o'rin hozirlab, hamshirlarimga ko'p qirliq a'lo mulozimat qilaman inshaalloh. Assalamualaikum. Yükseldeki cemaat. Yığıldık biz cem bulup, kesip bolgaç ticaret. Bir şali baş ekmek, bolsun mu er muşakkat. Yoruk bolar yüzü bek, köşek halal terlikler. İman vicdan dürüstlük, ibadet nefret. Çın saylı fırsatlık, ömür digen atkanlık. Plan bolsa mükemmel, yerim galibet mektur. Maksudet birlikte, yükseleştir, birleştir. Bilim bilen bilesilen, her kademden gülünen, evlatlarını vatanını söyündürer, güldürer. Kömür olsun berkarar, hakta sabit duraylı, ronak tapsın ticaret, yükseleyli örleyli. Bu program faqat tijorat qilman, pul topman deguchilarga emas. Bu bir universal, men bir taraqqiy qilsam bo'ldi, men o'z oldimga bir eglik tiklasam bo'ldi degan har bir kishiga ochiq va tuzilgan bir program degan bo'ldi. Va men hozirgi holatimdan sistemli bir shaklda maslahat bera oladigan, davolay oladigan bir o'rnimning bo'lishini va bu o'rnimning texmo kengayib taraqqiy qilib, hatto xalqaro psixologlar jamiyatdagi a'zolarga vakolat qilishni, davolash sohasida yangi davolash metodlarining o'ttirib chiqadiganligiga cho'qim ishonman. Men bu Uyg'ur Yüksel'ga 4-chi qaror, 5-chi qaror qatnashdim. Barliq ustozlarimga ko'p rahmatim bor. Gerçi tijoratni burun qilgan bo'lsak-mu, bu qadar o'zimizga amallashmadi ekan. Bu o'qigandan keyin menki bu hissiyotim planliq o'rlashtirgan tijoratniki boshqacha bir insonga ruh beradiganligini tushunib yetdim. Barliq ustozlarga ko'p rahmatim bor. Men burun tijorat qilgan, ammo tijorat qildim deb o'ylashdim. Bu darsga qatnashgandan keyin tijorat qilishning usulini, uning bosqichlarini, yo'llarini texmi yaxshi o'rgandim. Tijoratni texmi yaxshi qila oladigan bir saviyaga yetdim. Shuning uchun mushu faoliyatni o'rinlashtirgan va bizga dars o'tgan o'qituvchilarga ko'p rahmat aytaman. Men tijorat qadam qo'yganlar taxminan 2 yilda bo'ldi, uni oldimdan o'zim
ishlab bo'lgan. Ve bu 2 yil jarayonida tijoratda tafsiliy plan bo'lmaganligi uchun bizning ishimizning nega ketayotganligi, qanday ketayotganligini bilib bo'lmaydi. Men bu kurs qatnashgandan keyin haqiqatan tijoratlarning bir muhimligini, bosqichlarga bo'lish kerakligini, bu qadam bosqichning bir foydasini ko'rdim. Inshaalloh men keyinroq kurs qatnashib ham o'zimni taraqqi qilishman. Barliq ajrini sonlagan ustozlarga, qarindoshlarga rahmat deyman. Işimiz ticaretle alakası yok, ticaretle tecrübesi yok, nezleyen bugün bakmayanlar yok. Şuradan turp bizim özümüzün kızıkışı başka, bunun kataş yok ve şu şekilde hiç olmasın nezleyesini şuna yaxşı şekilde bizi gütüp koyganlık için onlara rahmet. Bir yıl oldu, özüm balağa, yaşlağa Uyghur tercüme kılıngan kart oyunları tayarlap çıkarsam, özüm tasarlap da bir neçe dostum bilen tasarlap aşağı çıkarıp setip nem kılatkandım. Şoňaşqa bu Uyghur yüksel dersini anlap ahirki tımlıqta katılgandım. 3-nji oğanlygym üçin bek xursand oldum. Ustazlarımdan hemmesiga rahmet aytman. Yani işkinci buluşum fakat oylamak gelmem. Şunday yajalandım sinema çıkkandan. İlip durup kalan bir işinin başlıkçı bolğanlygını, maksat bilen, plan bilen boğuşunun bir neticesine yaxşı bolğanlygını, emniyetini his qildim, bildim. Hem ustazlarga köp rahmet. Men bu 5-nji qaraning o'quvchisi. Burun nurg'un tijoratdan tuzgan bo'lsaqmi, ishga amalga oshirmagan. Mushu dars qatnashgandan keyinlam biz tijoratimizni boshlab oldik. Hozir Safako'yda yangi bir oshxona ochdik. Hammalarning vaqti yetgan chog'da kelib, o'tirib chay ichishlarni qarshi olamiz. Rahmat. Ben bu kursga qatnashib Uyg'urni sevishni o'rgandim. Ustozlar rahmat. Haqqinglarni halol etinglar. Sizlarni o'rgangan narsani istakdim. Beden söyleshni o'rgandim. İşençli öğrendim. Hammalarning mush sevgi qo'shilishinglarni har zaman arzu qilaman. Ustozlarimiz sizga tavallik, qadrli qilaylik, qadrlaylik. Ko'z oldimizga niyatlar, bizga yetarli. O'zinglar ishinglar. Aktiv energiya asli odamning o'zining ichidan chiqadi. Biz agar passiv holat yashayversak, passivligimiz texim ko'payib ketadi. Shunga aktiv qilaylik, ishlaylik, jur'at qilaylik, tavakkul qilaylik. Alloh bizga yo'lni ochib berdi. I want us to consider the road that God has put in front of us. This road is not an easy road for most of us. Most of you have walked a very difficult road. I know that. Perseverance develops character. Let's all walk the road that's marked out before us with perseverance and with dignity. So when we are 80 years old, we can look back and be proud of where we walked. Time and time again, I see women with children and businesses that are persevering, like Mark was talking about, and living. And so I'm encouraged by your courage. And I just want to say, don't give up. There is always hope. You are not alone. Look around. All these people here that support you and care for you. Yeah, we are family. And I feel that in the Maluka community as well. And I just want you to know that you are loved. Sometimes road is so difficult, but I know that the goal of every teacher is to do all things for their students to achieve more than they did. Put God first, dream big, not afraid to have a fail, because every fail is where we can grow more and more. Aldı bilen şu kursni o'rinlashtirgan do'stlarga rahmat aytaman. Chunki o kursni o'rinlashtirganda eng az 30 yil o'qib doktor bo'lib kirib, sizlarga bir kun ichida shu o'zininki 30 yillik tajribasini so'zlab beradi. Buni aytishim fursat berib, qadrlab qilishinglarni umid qilaman. Garchi men bugun bu kursga qatnashmagan bo'lsam, nima gaplar bo'lganligini bilsammi, men his qilganim asosida buni tavsiya qilaman. Bu turimiz egilik tiklash va tijorat taraqqiyot turi. Buning asosli qilig'ini nima desa, sizlarni intayin qizg'in, samimiy holda bir o'qib qo'yish. O'zinglarni bayqishinglarga, o'zinglarni bilishinglarga bu kurslar orqali biz yordam qila olganligimizga ishonaman. O'zni tunish nayki murakkab jarayon. To'xtamay izlanish, o'rganish, tatbiqlash hayotida qo'llanish orqali qo'yishlar amalga oshadi. O'zinglarni bayqanglar, o'zinglarni bilinglar. Go'har yotidi sayda bayqamsang nim foyda deydi. Eng avval o'zimizning qalbidan, o'zimizdagi qobiliyatlarni ichishni bilaylik. Yaxshilik bilan, muhabbat bilan, hurmat bilan ko'rsatilgan to'g'ri bir yo'l nurg'un odamlarning hayotini o'zgartiradi. Cho'ng naslga eslolmaydi. Ishlarni kichik boshlaydi, puxta boshlaydi. Ammo igilik kelgan vaqtda igilik tiklash orqali o'zimizni tiklaydi. Ya'ni igilik tiklash orqali o'zimizni tiklagan vaqtda o'zimizning qobiliyatini joriy qildira olamiz, iqtisodiy ahvolimizni yaxshilay olamiz, boshqalarga nisbatan muayyan yordamlarni qila olamiz. Kursantlarning bu qitimliq igilik tiklash kursini tugidi deb o'ylamasligini, davomli tirishishini, o'ziga talab qo'yishini umid qilaman. Berilayotgan darslarning ustozlarningki andigining natijasi. Ishlar bu shunday bo'ladi.
Kichik başlaymiz, yürüşüdür. Davamlıq bir-birini qo'llanglar. Kichiklikda buyukluk deganimda shu. San o'zgarishdan sifat o'zgarish paydo bo'ladi.